Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli görürmenler. Kur'an ve sünnet nurida İslam programımızın ikinci sahnede görüşünlerini karşıladığımız ben Abdullah Yalgun. Kadirli görürmenlerimiz, elbette biz bu programımızı ötken hafta birinci sahne bilen huzuruna alıp olgan edik. Ve birinci sahnemiz diginimizdek şu yakından buyan milletimiz içinde şun buyudek her xil bozuk fikirlerini din namıda setip atkan bazı bir mahluklara Kur'an ve sünnet nurida bir ayrım şekilde cevap verdiğimizni, şu vaqtda söhbetleşdiğimizni diyen edik. İnşallah bugün Rabbimnin merhameti bilen ikinci sahne bilen yüz görüşüp duruptuk. Tünügün elanımızda belgendek bugün programımızga ötken sahnemizdeki muhterem ustazlarını teklif kıldık, hamalağa tunuşuk boğan. Ubosumuz Şarq Türkistan Ölümala Birliki Tədqiqat Komitesininki, Tədqiqat Mərkəzininki müdiri hörmətlik Muhammed Yusuf Ustaz ve şundaqla Ölümala Birliki əzası Abdülahad Hafiz Ustaz'ın teklif kıldık. Kıymetli vaxtını çıkarıp kepəgəli üçün köp rahmet edin. Rahmet. Qadirli görürmenlerimiz, programımız YouTube ve Facebook kanallarımız arqılıq Nəq Meydandan tarqıtılıb otudu. Ekran alda çıxıb duruyatqan nömrümüz şundaqla İctimai fikir vasıtlarındaki alaqı vasıtlarımız arqılıq programımızga alaqadar her qandaq fikir teklif bolsa, berişinlardan suallarınlar bolsa, soruşunlardan ümit qılımız. Şundaqla köplegen qeyrindaşlarımızın paydalanışı üçün programmada meyli hazır kögen veya ki keyin kögen qeyrindaşlarınki tarqıtıp hem behirlap qoyuşunu ümit qılımız. Elbette saat 5 dep elan bergen toq biraz kechikib qaldıq, kechirim soraymiz. Unda olsa bugün bir vasıta programımız kelip kelse hörmetli ustaz. Elbette bu sepsetiler bular setiyotgan sepsetlerini milletimiz ictimai fikir vasıtlarından her xil şekilde körüp turuvatıdı. Ve bulup bugünkü birinci sualımni ötkende namaz hakkında bir sepset satqanti şuna şunundan başlasam dep oylayman. Kur'an'da qancha vaqt namaz var? Bunun bir cevap verip Kur'an'da bar digellik peygamberinin öğütüşüge hacet yok digellik bulamdı diyen şekilde bu sualdan kirgen olsak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Namaz, Kur'an-ı Kerim'de 5 namaz var. 5 vaqt namazınınki vakitleri, onunki perizikelliki bekitilgen hemde. Bunun bir qancha ayet var. Bir iki tane ayetini misal keltirsek buldu. Mesela Fesubhanallahi hine tumsun ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ard ve aşiyye ve hine tuzhirun. Yani ettigende keşte Rabbinge tesbih etmen. Tesbih etinler. Bütün asmallardaki ve yerdeki hem de sana Allah'a hasdır. Əsr vaxtıdır, peşin vaxtıdır Rabbinlarga təsbih etinlər. Miyədəki təsbih etinlər digəndə müfəssirlər namaz oqunlar digənlik deydəmdə. Yəni bir yerdə tumsunu digən ayətin şu qismidən namaz şam bilən xutdən, tusbihun ətigən digəndən bamdad, aşiyəndən namaz əsr, tuzhirun digəndən peşin namazı məqsəd qılıntıqanlıqını asasən köp sallıq müfəssirlər, ülümalı müşnüq ittifak kilirdi. Əmdi ikinci ayət, namaz oqunlu deyən, namazla bizi bilən kəgin əmdi bağı. Əqimis salata tarafeyen nəhari və zöləfən minəlleyli deydi. Kündüzünün iki tərəfində və keçinin kündüzgə yakın vaxtlarda namaz oqun deydi. Əmdi kündüzünün iki tərəfi, bir yerde kündüzünün bir iki tərəfi var, keçinin kündüzgə yakın tərəfləri. Yəni bunu müfəssirlərdən Abdurrahman Saidi rahimahullah üzünün Teysir Kerimir Rahman diyen niviste tefsirde deydi kündüzünün iki tarafı digəndə de peşin, bamdad, əsir yani şu kündüzdeki namaz. Hoş. Onun ki zülefemmeleri digini xutdan bilen Şam deydi. Yani tamam bunu şunda deydi. Hem de yani bazı müfessirler deydi ki tarafeyn nahar diyen kısmeden iki qismdən, iki tərəfdən peşinül əsr məqsəd qılındı. Zülefən minəlleyli digəndən keçi məqsəd, keçinin namazı yəni Şam, xutdan, bamdad
üçün məqsəd qılındı deydi. Nimişqi bundaq deydi desə, əsli Cibril aleyhisselamın ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e Kabe'nin yanında namazını ügütüp okup bəgə vaxtı peşin namazını başlap ügetken. Peşin namaz şu günün birinci namazı deyip qarılı demdi. Peşin namazdan bolğandan keyin bu günün iki tarafı, gündüzün iki tarafı bolğandan keyin biri peşin, biri əsr deməkdir. Züleyfen min el-leyl degende keçinin gündüzge yakın tarafları degende bu yerdə Bağdat, Şam, Xutdan məqsəd qılındı. Nimişqi bu üçü bunda məqsəd qılındı desə, Zulef degen yaqin degan gap qoldi. Muzdalifa degan mush Arafatga yaqin ya degan bo'ldi. Va uzubatul jannatul muttaqin dedi. Muttaqillarga jannat yaqin qilindi dedi. Zulfi degan yaqin degan gap. Nima? Men Zulfan degan ko'plik shakli Arabchada eng ko'plikning eng az soni 3 bo'ldi. Bizda biz Uyg'urchada 2 nima, masalan 2 odamni sizlar deymiz. 2 odamni g'oyibni bo'lsa ular deymiz, ammo arabchada antuma huma deydi. Ammo ko'plik bo'lsa u chog'da antum hum bunda deydi. Shunga zulafan deganda eng az jam'i bo'lish uchun bu jam'i qo'yamdi. Zulafani emas, tarafani deganda zulafani demidi ma'ni. Zulafan degandan jam'i bo'ldi shundami? Ko'plik bo'ldi. Bu ko'plik bo'lganligi ko'plikning eng az ko'plik arab tilida 3 bo'ldi. Shunga juma namozining imomdan boshqa 3 odamninki bo'lishi jamoat hosil qildi, juma namozi durust bo'ldi degan gapni shuningdan hamda. Xo'sh. Anda bo'lgandan keyin kunduzning ikki tarafi peshin bilan asr u zulafan min al-layl degan kunduzninki kechining kunduzga yaqin taraflari Bağdat, namoz Sham, Xutdan. Ikkisi kunduzga yaqin taraflar hamda shu qorong'ida nimada kun chiqishdan burun o'qildi deydi. Xo'sh. Bunda bo'lgandan keyin mushuni bilan 5 vaqt namozininki vaqtini Alloh taolo Qur'on Karimda deppagan bo'ldi. Uning boshqa oyatlar bor, yani hammasini deyishning hojati yo'q hamda deppadi. Endi bu yerda nima uchun buni deb o'tiramiz bu yerda deganda o'tganda bu Qur'on hadis inkorchilari demdi, Qur'onchilar demdi, ashular hamda Qur'on Karimda ikki dona namoz var yoki bir dona namoz var. Qo'rqinchli vaqtida bir namoz, boshqa vaqtda ikki namoz var deb aniq shunday dedi shundami? Shuning raddiya da'vatimizga Qur'on Karimda 5 namoz var. 5 namozning hammani deb beraylik. Endi Qur'on Karimda 5 namozni deb bergandan keyin payg'ambarga ehtiyoj yo'qmi? Albatta ehtiyoj bor. Chunki buningda payg'ambarga Alloh taolo shu kunduzning shu 5 namozning vaqtida qaysi vaqti aniq nima bilan qaysi vaqti ya'ni shuni aniq yutishi kerak hamda. Uni Alloh taolo Cibril alayhissalomni avatib Kabe'nin yanında Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e üretken bu hadisini, bu üretken diyen hadisini İmam Bukhari ve İmam Müslim rivayet kılan. İmam Bukhari mevakit diyen babda, Sahih Bukhari'nin mevakit diyen vakitler diyen babda, İmam Müslim mesacid diyen mescitler diyen babda bayan kılgan bu hadisini. Bu hadisinin nimesi mezmunumunda gamdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Cibril Kabe'nin yanında bana 2 qatim imam bulab namazlarını üyetti. Birinci qatimda pişinni her nersin sayısı ayağının buğuçidek bolganda okudu deydi. İmam bulab okup duruptu, Resulullah okup duruptu. Esrini her nersin sayısı üzü bilen tam bolganda okudu deydi. Şamni gün patqanda, yani rozu tutkan adam iftar qıtqa vaqtda okudu. Xutdanni şafaq yuqalganda okudu. Bağdatni tang yorup rozu tutquchiga yemek içmek men'i qilinadigan vaqtda o'qidi. Ani ikkinchi kuni, ikkinchi qatim Bağdat peshin namozini har narsaning soyasi o'zining bo'yiga tang keldigan vaqtda o'qidi. Ya'ni birinchi qatim asr namozini o'qigan vaqtda o'qidi, kechiktirib o'qidi hamda. Xo'sh. Asr namozini har narsaning soyasi o'zining ikki o'qishiga tang keldigan vaqtda o'qidi. Shamni yana birinchi qatim o'qigan vaqtda o'qidi. Shamning namozi kechikmaydi hamda. Azon chiqqandan keyin shu nima? Shu shafaq nima qilgan o'tirgandan keyin shu chaq darhol o'qildi hamda. Bu xuttamni ikkinchi qatam kechining 3dan 1 qolganda o'qidi deydi. Shunga bizningki xuttam o'qishdimi, oqshimi biroq o'qib olsam bo'ldi. Agar sadi o'g'ina oladigan odamlar bo'lsa, kechining 1 qolganda, kechining 3ning 1 qolganda o'qisimi bo'ladi degan gap. Shu Bağdatgacha vaqti bor degan gap. Bu mushu sahih hadisda ko'rsatdi. Endi Alloh taolo Cibril alayhisalomni avatib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga 2 kun u da 2 kun peshindan boshlab bu namozini ügetdi. Ügetgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu bo'yicha sahobalarga ügetdi. Shu chaqdan tortib 1445 yil bo'ldi ya. Shu chaqdan tortib hozirgacha bizga üzülüp qolmay
Aşu zincirsimon holatda shundoq keldi. Ma namozning vaqti ma bu ixtiloflashadigan yo keyin qaytadigan hech qanday bir masala emas. Masalan, endi islom ummatidan 100 yil yo 200 yil namoz yo'qolib ketdi. Burun qanday bo'libdi ular desak, o chaqda ham bundamidi bular, anda bular üzülüp qolgan bir vaqt yo'qki. Rasululloh o'rgatgan vaqtdan tortib sahobalar o'rgatdi, sahobalar tabiinlar o'rgatdi, tabiinlar ulamolar o'rgatdi, ulamolar o'rgatdi. Mushi chaqqicha mushunda keldimdi. Endi bu payg'ambarga nayt zo'r ehtiyoj borliqning bir misoli bu. Masalan, endi bir yerga bir zavod qurmoqchi yo fabrika qurmoqchida zavodni bergan shirkat endi uningga aşı an mangdurib turgan bir muhandisni bilib berdi. Endi kichik uy saymonlarningki daftarni bilib berdi, ba'zi narsani o'zimiz qila olmaymiz. Shuning tulusini muhandis kelib bekitib turdi o'yga. Anima cho'ng zavod fabrikani cho'qim muhandis kelib yasab berib, mangdurtgan qilib berib ketdi. Shuning o'xshash payg'ambar Allah Taala ügütüp, muşu ügetkinin boyunca ummatını üget dedi, şu boyunca ügetti. Bunun hiç kadar ihtilaf yok. Hem de tamam Kur'an'da bayan kılınganken, 5 vakit namazının vakti Kur'an-ı Kerim'de bakken, anda oğanken peygamber boğması mı, mesela oku ve hemen dediyse anda boğmayı, okuyanmaydı hem de bunu. Mesela diyen bilen Kur'an-ı Kerim'de namaz qancha etti. Qancha rakat ekanligini hamda 5 vaqt namozini dedi shunda ama qancha rakat ekanligini demidi. An usulini, prinsiplarini, qoida usullarini demidi. Uni faqat shu Jibril alayhisalom orqali Rasululloh o'rgatdi. Rasululloh nimaga ummatiga o'rgatdi hamda. Shuning o'xshash masalan shu zakotni desakmi, zakotni Qur'on Karimda farz qildi, lekin uning miqdorini bayon qilmadi. Endi kimga bir tutqanlikni 8 turlikni dedi, lekin miqdorini bayon qilmadi. Uni Rasululloh o'rgatdi. Vahiy orqali Rasululloh o'rgatdi, Rasululloh ummatlarga o'rgatdi. Uningdan hajning masalasi shunda. Shuningga masalan endi payg'ambar uningdan boshqa payg'ambarning hadislari, ya'ni payg'ambar Qur'ondagi mutlaq hukmlarni xoslashtirish xususiyatiga, ya'ni nurg'un xususiyatlar bor bu yerda. Qur'on Karimni sharhlash, hatto Qur'on Karim sahih hadisga muhtoj, ya'ni Qur'on Karimni biz tushunishimiz uchun sahih hadisga muhtoj. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu jonliq bir Qur'on Karimning tarjimoni va uni tatbiqoti. Masalan, Qur'on Karimda nima Sura Maide'nin 3. ayeti demek ki hurmet aleykumul meytatu degan ayet var şuna. Hurmet aleykumul meytatu. Üzü ülep kalan malның güçü haram. Üzü ülep kalan derse meyte her kandan nerse meyte üzü ülep kalan nerse haram şuna mı? Bunundan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıket gülen belikni halal dep çıkardı. Eğer endi biz Kur'an'ın amel kılmaz, mesela bu hadisga riayat qilmasak belikni yemesek oldu. Belikni yemesek oldu. Yoki bu qizlar Xo'sh. Shu o'xshash gaplar. Rasulullahga muhtoj. Rasulullahga intayin muhtoj. Bütün ibadetlerimizde, bütün hayatımızda, her narsamizda muhtoj hamda. Qur'on Karimda bayon qilib berganligi Rasululloh siz bu Qur'on Karim menga o'rgatgan degan gap emas. Uni ayda demisin deb Jibrilni avatib, o'g'itib Rasulullohga ashuna qildi. U to'g'rida nurg'un oyatlar bor hamda bu yerda qisqa qilamiz bu programni shunga. Sizlarni zeriktirib qo'ymaslik uchun. Alloh razı olsun. Köftüge rahmat. Hakikaten bugünkü temamızın baş temamız yani Kur'ançılarga, Kur'an inkarçılarga nazar dep dedik hamda. İlgirki programlarımızda mı? Bularninki Kur'an bu bizga kupayı u bu deb tilida buni da'vo qilgan bilan amaliyotda Qur'onni mi hadisni emas, hadisni butunlay inkor qildi. Buni ammaymiz nurg'un yolg'on u bu deb safsatib. Hatta o'zi da'vo qilayotgan Qur'onni mi inkor qildigan maxluqlar bo'lganligi uchun shu bugungi bosh temamiz bu Qur'on inkorchilarga nazar deb qo'ydik. Haqiqatan siz deb o'tgandek vaqt munosabat bilan amaliyotda bularninki o'zlari kundalik hayotida, kundalik turmushida yani her günü yüzlerce yerde dokuruşup kılıp munluq etib bunu qantib olganligini his qilmaydi amaliyotda bular. Yani agar mantiq aqlga hurmati bo'lsa, yani nurg'un savollar bor demasanki uniki chuqur payg'ambar alayhissalom kelib sunnati shuningki yo'l yo'riqlar ta'limoti bo'lmasa ichilmaydigan narsalar bor. Hargiz uning javobini topolmaydi Qur'oni Karimdan. Ammo shundoq turib yana o'zlarini to'g'ri yo'l deb o'ylab butun başkalarını hidayetki çağırışı insanın külkülük işlemdi. Hoş emdi yani bularning safsatisidan birisi yani Qur'oni Karim mesela bu Resulullah'ninki o'tganda biraz silmachilik qilib o'tgandilar. Ama bunu biraz bilgan oshgan bo'lsak, yani bu Peygamber Aleyhisselam'ninki payg'ambarga ergishish, uning hayot vaqtiga xos bir ish.
Çünkü o elçilik vazifesini ada qilib ketdi deb hurmatsizlarcha Rasulullohni faqat pochta namida ko'rib, o hayat vaqtidagi Qur'oni Karimdagi shuncha vala buyruqlarni hayat vaqtida agishishga buyurilgan. O o'lgandan keyin o ish tugaydi, o bu degandek bu safsatisi var. Şoma mushnunga mushu gapninki qandaq bir gap ekanligiga biraz oshgan bo'lsak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hem de aldı bilen bu gapni bir yo'chiq tepish uchun deydi. Çünkü biz o'tgan o'qidik, Qur'oni Karimda onlarca ayet var. Atiyullah ve atiy Resul deydi. Allah'a ve Peygamber'e itaat kılın deydi. Onun için kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah Teala Peygamber'e deydi. Sen ümmetin gidin. Eğer siz Allah'ın yaxşı ko'rgan bo'lsangiz, bana ergişinglar degin deydi. Bu ayetler ochiq bo'lganligi uchun bununla bir narsa deyilmey. Bunu ayetni o'qiydi. O o'qib tercüme qilib deydi. O fattabi'uni degan shu hayot vaqtida. Hayot vaqtidagi sahobalar degan gap shu hayot vaqtida ergishidi. O payg'ambar vafot bo'lgandan keyin, ondan keyin Abu Bakr xalifa bo'lgan, Umar xalifa bo'lgan. Ularga ergishidi deydi. Endi bu bir kichik olimni kuldirgan gap endi. Xo'sh. Onu ayg'ida men onu nima qilmamda. Bir yerde başta biz şunu deyli. Kur'an-ı Kerim biz amel kılımız, Kur'an-ı Kerim bilen manamız, Kur'an-ı Kerim'imizin rehberimiz degan ekanmiz mesela. Bu maşındaydı. Onda degan bo'lsa, Kur'an-ı Kerim qiyomatgacha kuchga ega emasmi? Kur'an-ı Kerim qiyomatgacha kuchga ega bo'lsa, agar o'shanga ishonsa, Kur'an-ı Kerimdagi har bir oyat qiyomatgacha kuchga ega. Misal ki fattabi'uni degan Allah'ın emri, ancak qiyomatgacha kuchga ega. Bu agar andaq emas desa, inkar qilgan bo'ldi oyatni. Oyatni burmilab tushundirdi. Oyat tarjima qilib, bu andaq degan gap, mundaq degan gap deb. Bu oyat bunda burmilanmaydi. Oyatning oyog'i va beshi va onun uchun bu yerda birinchi masala Kur'an'ın eğer kıyametgacha kuchga egalligiga ishonayotgan bo'lsa, Kur'an'ın ichidagi har bir oyatning hukmi qiyomatgacha kuchga ega. Qiyomatgacha kelayotgan musulmonlar payg'ambarga ergashishga majbur. Allah'ın emri. Bo'lmasa Allah'ın emriga itoat qilmagan bo'ladi. Kur'an'ning oyatiga bu endi shu onlarcha kelgan oyatni hammani bu Rasulullohning hayot vaqtiga xos deb qo'ysa, hozir nima o'qiymiz uni? Onun nimesi yok, hükmü yok olup kaldı. Hoş. Bu bir. İkincisi, bulağa şunu deyiş gerek. Kur'an'da, eğer siz Kur'an'a işensiniz, Kur'an boyunca siz Kur'an'dan başka narsını kabul kılmayısınız. Onda olsa Kur'an'dan bizge Peygamber'in hayat vaxtida ergişinler, Peygamber ölgenden keyin sizge ergişiş yok dedik, ayet ekilin deyiniz. Hoş. Ekelsin. Madem Kur'an'a kılanmadı, Kur'an'da bir ayet yok. Kur'an'da onda bir ayet bulmagandikken, bu Kur'an'a göre Peygamber'e ergişiş hayat vaxtida bo'ladi deyse, yalğançılık qilgan bo'ldi. Xo'sh. Endi buni akilanmaydi endi. Çünkü yok. Akilanmagandikken bu nimaga Kur'an'a qarshi chopilgan iftira qilgan bo'ldi. Bu ikki ishning biridan qutlanmaydi. Ya yalğancı, ya ki Kur'an'a töhmet kılgan. Kur'an'da yok narsini badab oturup koygan bulundu. Kur'an'da Peygamber ölgenden keyin ergeçmen dedik ayet yok. Hatta işaret mi yok abi? Onda olgandan keyin bu Peygamber'e ergeçiş, Peygamber'in hayat vaxtida bo'latdi. Ölgenden keyin ergeçmeydi degan gap bu Kur'an'a op-ochiq töhmet çapılgan bo'ladi. Agar bu hükümni men Kur'an'dan aldım dese. Xo'sh. Kur'an'a ergişimen deb, Kur'an'da shundaq bar desa, töhmet çapılgan yo'q narsani bar degan bo'ldi. Bu onun uchun bu musulmon qarindoshlar o gaplininki ma'nosining nega borganligini tushunishi lozim.
Endi Kur'an Allah Teala muşundaq insanların çıkıp bir gün kelip muşundaq peygamber ölgenden keyin ergaşmışsın boldu et kalgın bilgenlik üçün bunun cevabına aşı 1900 yıl burun Kur'an'da bir koyup diken. Ayet. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz vefat bolgandan keyin kendiliğe qaytıp ketemizler dep nayet katlı kayıp Allah Teala deydi. Nim deydi? Estağfirullah. Ve ma Muhammedun illa Resul. Muhammed fakat bir peygamber. Allah'ın elçisi. Kad halat min qablihi rusul. Ondan ilgili nurgun peygamberle öttü. O peygamberle yaşadı, muşunda Muhammed'e okşaş, onun ümmetiga davet kıldı, öttü, dünyanın öttü. Efe immate, bu peygamber yani Muhammed Aleyhisselam ölse, ev kutile, uruşta öldürülse, inqalabtum ala akabikum, kendinle kayıtıp gitmişler, Muhammed öldü hem de bizim. Yani ergeçmemiz de kendinle kayıtıp gitmişler. Bu katlık kaygan sual hem de. Allah Teala Müslümanlığa. Ve men yankalib, ben onun oğlu toxtumadı Allah Teala. Ve men yankalib ala akibeyhi fe la yedullallaha şey'a. Kim ki peygamber ölgenden keyin kendine qaytıp ketse, hem de peygamber öldü, onunki ergiş tügüdü, ergeçmeymen deyip, o çağda Allah Teala'ya hiç narsini ziyan yetküzenmeydi. Allah'ın dinine hiç narsini ziyan yetküzenmeydi. Özüge ziyan yetküzüdü, özü iman dinine acıkan oldu, çıkan oldu. Hoş hoş. Allah Teala bunu açıklayıp koydu bizge. Yani peygamber ölgenden keyin ergeçmeyim diye adam bu ayetke hükmüge kirdi. Onun için bu Peygamber Aleyhisselam'a ergeçiş Kur'an baki bolgan müddetçe baki kılıp kaldı. Bütün Müslümanlar Peygamber Aleyhisselam'a ergeçişke mecbur ergeçmeymen diye adam Müslüman emas diyenlik oldu. Doğru. Dördüncü yine yani bir adam da bu insanların ki şu kıyamet günü peygamber vefat olgandan keyin onun ergiş yok. Ondaki Abu Bakır kelgen, Abu Bakır erişti, Ömer kelgen, Ömer erişti degan gepidin şu ma'lum oldu ki eğer bunu bilip dese o gapni peygamber bilan odatdagi insonning o'rtasida farq etolmagan bo'ldi. Xo'sh. Abu Bakır kim, peygamber kim? Peygamber Allah'ınki vahiy algan, Allah'ınki bilan benzin o'rtasidagi bir elchi endi. Allah'ın dinini bizga o'rgatadigan. Endi o vafot olgandan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifa oldu, Ömer radhiyallohu anhu xalifa oldu. Ulug' bo'ysunish lazım qaysi ishda shu xalifa payg'ambarga ergashsa. Shunga xalifa bo'lgan chog'da u shunda va'da bergan. Men Allah'ın emri ve peygamberinin sünneti bilan bu devletni idora qilaman deb Shu saylangan chog'da. Saylanib chiqqandan keyin xutbaga chiqib deydi-ku bu gapni. Shunda degan. Shu saylig'uvchilarmi shunda so'g'an. Hatta Abu Bakr, Ömer radhiyallohu Osman radhiyallohu anhu'nunki bilan Ali radhiyallohu anhu'nunki saylagan vaqtidami bir shunday gap bor. Saylig'uvchi 10 kishi bor endi. Ahli shura degan. O kishilar berib so'raydi. Sen xalifa bo'lsang, seni saylasak, qanday boshqursa desa, men Allohning amri, payg'ambar alayhisolamning sunnati bilan boshqurman degandan keyin andikinizga uni saylaydi. Bu peygamber devletinin başlığı olsun, adetli adam olsun, bütün insanlar ben Müslüman dediğim adam Allah Teala'nın emri Kur'an'a, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine, sahih hadisine boysunuş, şunu itaat kılış, devletine şu Resulullah başkurulan, üretken perdeki başkuruş lazım. Hoş hoş. Hem de o 1900 yılını aldı ki onda kalmazdı. Hazır dünya terakki kıldı, onda kıldı. Bu İslam'da bir yerde İslam bilen dünya kanununu bilmeydi. Deydi ki insan diyen kanunu aygışıdı. Hakikaten devletin kanunu var, şunun aygısı bulup deydi. Tamam, şu kanun, şu Kur'an, hadis bizdenki İslam'da. Ama lakin bir yerde bir mesele var. Aydınlaştırışkı tegişli.
U başlıkka boysunuş bilen Peygamberge boysunuşunki aralıkdaki bir fark. Hoş. Bu fark şu. Başlık devletninki dünyavi işlerini. Mesela uruş oldu, o oldu, bu oldu diyen okşaş kündülük payda olup tuğan işlerini başkuruşta şura bilen şu zamanga göre başkurdu. Ama lakin dinde özgermetken kaide prensip var. Hadisten, Kur'an'dan elingan. Bu akide meselesi. Özgermeydi. Resulullah'ın vaktinde kandak işengen olsa kıyamet şunda işiniz gerek. İkincisi ibadet meselesi. Özgermeydi. Resulullah'ın vaktinde ibadet olanlarsa kıyamet kısa ibadet. O Resulullah'ın kim özgerken iş yok. Bunu başlık mı özgertenmeydi? Alım mı özgertenmeydi? Üçüncüsü ahlak prensibi. Ahlak özgermeydi. O Resulullah'ın vaktinde adalet yaxşılıktı, zulüm yamanlıktı, haramdı. Kıymet kısa şunda. Hoş. Müslüman okşaş özgermeydiğen keskin prensibi var. Bu özgermeydiğen prensiple de devlet başlığı olsun kim oluşunu kat'i nazar, aşının itaat kılışığı mecbur. Hem de devletini başkuruştu mu, devletini adalet ile başkuruşunun mu prensipleri var İslam'da. Hoş. Şu Kur'an'da, hadiste kelgen. O oçuk prensiplere amel kılıp şu boyunca başkuruş lazım devletine. Hem de günde payda olduğun, yeniden payda olduğun meseleler var. Bunda meselene devlet özünki, şu her kanada devletin parlament oludu. Hem de bir dünyadaki hazırki insan özü başkuratkan devletti mi? Bir devlet diyen asası kanun etken binası var. Hoş. Şu bütün devletini başkurduğun, şunca milyon işini başkurduğun asası kanun 40 sayfalık, 35 sayfalık bir kitap var. Kısıkınak bir kitap. Şunun sığdırdan bir gep. Hoş, hoş. Parlamento oltuğanlar, şunun her bir gepidin onu şerhelap, oçuklap, dünyadaki işlerini kanday başkurumuz, iktisatını kanday kılımız, anıga kanday kılımız diyen okşaş ne olurdu? Demek yani İslam, Kur'an aşındak bir destur. Bizdeki prensipimiz, desturumuz. Yani Peygamber onu öz hayatı vaktinde onu aşındak icra kılıp şu çağdaki demege hayatka düşügen. Biz hem de aşını düşünüp durup, aşını bilip durup, yani hazır günümüzde payda olan, Peygamber Aleyhisselam vaktinde bulmagan, hazır payda olan işine anın salımız. Hoş. Onu fıkıh ölümalı oturup, ama işin Resulullah mında kıtken, mağamanın düşürdükken, onda olsun mında kılaylı da kıtkan gel. Demek yani devlet başlığı yine Peygamber'e boysunuşka, Peygamber'e itaat kılışka mecbur. Bir yerde Peygamber Aleyhisselam yapıp kalkandığınkin başlıkka boysunusu boludu. Onlar ise bu dinini taşlık edip Endi bir yerde bir narsani qarindoshlarimiz musulmonlar bizni anglayotganligi eslatib qo'yadi. Buning maqsadi bilsin bilmasin Qur'onni tüp yıldızdan yo'qotish. Shuning uchun gapning orasida ba'zi chiqib qoldi-da niyatli. Xo'sh, xo'sh. Deydi-ki Peygamber Aleyhisselam hazır bo'lgan bo'lsa deydi, boshqacha yo'l tutadi deydi. Bu shu gapning o'zi atogin ma'u hadisga amal qilmaymiz degan gapga keltira olsa musulmonlarni, Qur'onga amal qilmaymiz degan keltir. Şey epkildi yani. Chunki Qur'on 1400 yil Makkadagi, Madinadagi xalqlarninki problemini, mushkulasini hal qilib kelgan. Hozir uning o'xshamaydi, hozir Qur'on kelgan bo'lsa boshqa yangiz bo'ladi. Biz o'zimiz xohlagancha qilamiz deydi. To'g'ri. Aşağı apirish uchun dinni tüp yıldızdan yo'qotishninki birinchi baldiqi bu. To'g'ri. Onun uchun bütün musulmonlar agah bo'lish kerak. Bunun qilgan gaplari nimaga aqlga muvofiq emas, necha odamlar voy nima deb qoldi ekan. Onunga aldanmas. Şu dini ma'lumot bo'lmagan ekan, shu qaymoq qolash chiqadi. Ko'p rahmat haqiqatan degan oxirgi jumla intayin muhim jumla. Oxirgi nishon bu va bunun o'xshagan maxluqlarning mayli bizning millatning ichidan chiqqan bu maxluqlar bo'lsin va yoki boshqa millatning ichida bu safsat satadigan bu zindiqlarningki oxirgi nishoni islomdan iborat bu binoni o'rib tashlab. Xuddi hozir bir binoningki xish
temini bir baştan qo'mirib chiqayotganligi bilan o'xshash hamda. Chunki shuna qaraydigan bo'lsanglar, bular boshda chiqqan vaqtida, masalan, eng oxirida namoz masalasi chiqdi. Namozni masalan, hozir o'qiyotgan bu namoz mushriklarning namozi bu o'z vaqtida. Ammo birinchi sondan boshlab 50 son bo'lgan bo'lsa, boshda chiqib bilan bu gapni demidi. Hech kim o'qimaydi. Navbat bilan kelib eng oxirida namozga chiqildi-ku, hujum qildi. Yani demek sizniki shu deyotgandek oxirida shunday millatni ozdirib bo'lganda eng oxirida bu Qur'onda shu beqildigan islomning yo'lini butunlay chiqib tashlash uchun harakat qilayotgan maxluqlar davomida. Bir ko'rilmanimiz nima uchun Qur'onda uchuq qilib sunnatning gapi yo'q deb bir savol yozibdi hozir naq maydondan ko'rayotgan. Biz albatta hozirgi javoblardanmi va ilgirki savollardanmi sunnatning gapi yo'q degan bir ish olmaydimdi. Shuni payg'ambar itoat qiling degan gap sunnatning gapi shu. Asli buni to'g'ri tushunish kerak shu anda. Vezkurna ayatlar fi buyutikum min ayatillahi vel hikme degan oyatda bütün mufassirlar ayatullah degan Qur'onning oyati aniq va hikma degan nima hamda? Hadisdanmi yaxshi hikmat bo'lamdi bu yerda? To'g'ri. Hadis shu Qur'onda bayna. Albatta. Xo'sh, endi albatta yana bir masala shu. Har abay ustoz masalan bu butun davlatlarning asosiy qonuni bo'ldi dedik masalan, kichik bir debda har qanday bir davlatniki. Uni o asosiy qonunni qo'pib, u davlatdagi har qanday odam o'tirg'i sakrab, ya'ni bir normal inson tuzgan qonunning gapini qilyapmiz. Qadrli ko'rurmanlarimiz. Ya'ni bugun qanday bir davlatda, hattoki Xitoydek nomussiz kommunist rejimidagi bir davlatdami shuning bir asosiy qonuni bor hamda ko'tarib chiqilgan. Shuning asosiy qonunini chiqarib, shu davlatdagi har qanday bir odam qo'pib, mo'zdozmi, langponchimi, oshpazmi, navoiymi hammasi qop asosiy qonunni sharhilash, uning kallasiga ko'ra gap qilish huquqi bormi? Uning bundan tiqib bir yerdan chiqarib o'tadi agar shuna qiladigan bo'lsa. Shunami? Shu ishning ahli, qonunshunoslar shu ishni mashg'ul bo'layotganlar qildimdi, huquqi bor qildi uni. Ya bu kadar muqaddas dinni, bu dindan tuzuk oldiga bir varaq bu dinning tili bo'lgan, Qur'onning tili bo'lgan arab tilini joyida bir varaq Qur'onni arab tilini o'qolmaydigan maxluqlar chiqib, bu din haqida gap qilishi, bu dinni men sharhlayman deb qo'yishi. Va yoki namoz qilmasdan butun xalq shu echiblam Qur'on deganni hammasi o'qib o'zi tushunib, o'zi Qur'on bosib buldi. deb o'ttirdiki payg'ambarni va payg'ambarning varislari bo'lgan butun olimlarning vazifasini tamoman amaldan qoldirib o'tib, hamma odam kallasiga ko'ra ish qilsa bo'ldi deb bu safsatni setishidan o'ta ahmoqona qilmasam. Va bularning keyin safsatidan birisi shu hadis qaymoqtirayotgan so'zlarning birisi. Hadis degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'q deb 200 yil keyin yozilganda mani qanti deb bu gapni sotdi. Mushaxda sizlar biroz gap qilamiz. Bu rost gapmi bo'lmasa? Hadisning keyin. Rostlash 200 yildan keyin. Bu rasmiy asosi yo'q bir safsata. Hadisni 200 yildan keyin yozildi, hatto 200 yildan keyin to'plandi degan gapmi? Bumi bir safsata. Qanday desa, yozish bilan bunda divan shaklida, kitob shakliga keltirishning farqi bor. Masalan, Qur'on Karim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga 23 yil jarayonida tushish jarayonida Rasululloh uni sahobalarga yodaldirish bilan birga terilarga nima topsa ish qilib ayda mahkam yaxshi narsalarga yozdirib saqladi shunama. Rasululloh hayot vaqtida to'planmadi, buni yozdi Qur'onni. Rasululloh olamga ketganda Abu Bakr roziyallohu anhuning zamonida Qur'onni to'plab kitob holiga keltirdi shunama. Xuddi hadismi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonida bu hadislar hammadan yozdi. Yani 52 sahabe Resulullah'ın yazdı. Abu Hureyre radhiyallahu anhu yok bunun içinde. Abu Hureyre radhiyallahu anhu'a Allah Teala şundak bir esli tutveliş, aynı bir kabiliyetini bergenken o her kanı adamınki Allah Teala bergen bir talant oldu. Onun talantı şunda yadlaşken o hep bütün hayatını şununla az vakit tuğan olsun Resulullah hayatını şununla bağışlap aşı hadisini yadlaş bilen qanda qilsam hatta Rasulullah'a şikayet qilib ketib ketdim. Men aşı shunda ba'zi hadislarning deganlarini yodlasam esimni chiqdi. Qanda qilay desa, va kiyimini akadib kiyimini akilib kiyimining nimasiga qo'limda nima qilib qo'ydim. Undan keyin kiyim uzangimda tortdi. Shuningdan keyin men uni unutmayotgan bo'ldim. Uningdan keyin deydim, u boshqa gap endi. Ammo yozdirganlar 52 sahabe, en az 52 sahabe Resulullah'ın resmi yazıp aldı deydi. En yazganlarının içinde mesela meşhurların değil, Es-Sahifeti Sadıka da bir sahife bakın.
Sahife degani o kitap degan gap hamda. Suhufi İbrahim ve Musa deydi Qur'on Karimda. Musa'nın İbrahim'in kitabı degan gap hamda. Sahife deb atab degan. Rastçıl kitap degan gap. Bunu Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu Peygamber aleyhisselamның ig'izidan anglab yezib qoldirgan ekan. Uningga 1000 ga yaqin hadisni sig'dirgan ekan shu kitobga. 1000 ga yaqin hadis bor. Ama uning ko'p qismini İmam Ahmad o'zining Al-Musnad degan kitobiga şu toplumga kirgizilgan. İkincisi Sahifat Ali deydi. Ali radhiyallahu anhu'nun kitobi. Ali radhiyallahu anhu'nun kitobida nimani yozilgan desa, buningda diyat, asrlarga aloqador masalalar, ba'zi hukmlarni o'z ichiga olgan hadislar bor. Buni İmam Buxoriy, İmam Abu Hanife ve başka alimlardan naql qilgan bir hadisda mushuni tilga olgan. Ali radhiyallahu anhu'nunki shu kitobini. Onun keyin Sahifat Sa'd ibn Ubada deydi. Sa'd ibn Ubada'nın kitobi deydi. Hadis kitobi deydi, hadis kitobi. Bu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu yezib qoldirgan hadis kitobi. Onundaki bazı hadislarni İmam Tirmizi o'zining Sunan degan kitobiga kirgizilgan. Yani Sunan degan kirgizilgan. Onun kitabı zakat haqida kitobi Abu Bakr radhiyallahu anhu o'zi maxsus katiblikda yozdirib saqlabdi ekan. Onunda zakat, sadaqa, diyat masalalar bor. Onun kitabı Amr ibn Hazm deydi. Amr ibn Hazm'ninki hadis kitabı deydi. Bu Amr ibn Hazm radhiyallahu anhu yezib saqlagan hadis kitabı. Onunda zakat, diyat, jizya, davet usuli qatorliqlar bor ekan. Onun Musnad Anas ibn Malik. Anas ibn Malik degan Rasulullah'ninki mulozimi. Rasulullah'ning uyida 10 yil xizmat qilgan kishi u. O yezib saqlagan ekan. Onunki İmam Buxoriy ve Muslim ashu nimaninki Anas ibn Malikning radhiyallahu anhu'ninki toplagan shu saqlagan kitoblardan 100 hadislardan 180 hadisni o'zininki nimasiga kirgizibdi. İmam Buxoriy, İmam Muslim. Endi men mush to'g'rida bugunma tayyorlik qilish jarayonida bir maqola yozib Facebookda e'lon qilib qo'ydim. Yaqinda qarindishim ostiga yozib qolibdi. Nima ish qilmasa bunda sahobalar Rasulullohning ig'izidan anglab shu hadisni kapto. İmam Buxoriy, İmam Muslim nima ish qilib hammasini olmay ba'zisini epti deysiz dedi. Uningki javobini men ostiga yozib qo'ydim. Ya'ni men deb uni bir vatayli. Qanday desa o Rasulullah'ның ig'izidan shunda anglagan bo'lsa-mu, %100 shunda anglagan bo'lsa-mu, jarayonda nimaga İmam Ahmadga ya İmam Buxoriyga yoki İmam Muslimga yoki İmam Abu Davud Tirmizi hadis to'plagan kishilarga kelish jarayonidagi silsiladan bir adam, raviylardan bir adam shakli bo'lib qolsa yoki asli tutolmaydigan odam yo yolg'onchi odam yoki ya'ni shubhalik odam, aniq emas odam bo'lib qolsa, shu Rasulullohning hadisining hammasi bakoy bo'lib ketdi. Hatto bunday gap bor. Nima Hasan al-Basri radhiyallahu anhu tabiillardan en ibadetkar, en perhizkar İslam ümmetinin yani birden bir Resulullah'dan keyinki hem de en ilgili kişisi şunamamdır. Yalgın aytishi, xatolashı, bundan qilishni adam bolaqa bak ihtimoldan yaqin qilg'ili bo'lmaydi. O Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayoli Ummu Salama radhiyallahu anhaning uyida cho'ng bo'lgan. Chunki Ummu Salama radhiyallahu anhaniki didiki ashning anisi adiminiki. Hasan al-Basri radhiyallahu anhu'nun şu kişi mesela bir hadisni Rasululloh munda dedi deb zikr qilsa, boshqa hech qanday hadis imomlari uni olmayotgan. Rasulullahning vaqtida siz bo'lmasangiz qanday o oliqdagi odam qani deydi. Tamam, oliqdagi odamlarni masalan Amr ibn As dedi, uniki palon dedi deb bir ikki odam bulu dem dedi. Tabiigicha. Desa aşağı adamning birisi ya asli tutolmaydigan odam, yoki bir yolg'on aytib solgan odam, yoki axloqi sal nacharroq odam, sahoba bo'lsin ham. Shunda bulab qolsa, ma hadis imomlari qo'ygan qattiq bir prinsip bor. Prinsipga tushmasa olmaydigan uni. Amal. Hatto Qur'onni bizga Rasulullohga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah Teala'nın Cibril akagan o'qib bergan shaklda shunda mahrajlardan eng yaxshi o'rgatgan qari Hafs şunama, Hafs an Asim deydi. Hafs bütün dünyadaki en meşhur kıraat, hemmisi kol koygan kıraaten. Şu Hafs. Şu Hafs'ın yüzü qaysi bir rivayetke kirip qalsa, bir rivayette Hafs'ten deb qalsa, o hadis ilinmaydigan. Nima qilsa, bu adam ashundaq nochadan bo'lgan bilan bu hadisni diqqatsizken dedisini tutulamaydigan. Hadisga Helqa almashtib satqa ish vakil. Shunchalik diqqat qildiki ular. Masalan bir kuni Umar ibn Xattobning qishda o'tirib, sahobalarning birisi Buniyal Islam ala 50 degan deb shahodat alla ilaha illallah, nima shahodat aytish, namoz o'qish, ro'za tutish, zakot berish, haj qilish degan tartib bor ya. Tartibni buzib o'tib, shahodat aytish, namoz o'qish,
haj qilish, ro'za tutish debgan andaq emas, tartib bundaq shunchalik yodlash qobiliyati nihoyat yuqori. Arablarning amaliyotda yodlash qobiliyati yuqori hamda. Ammo ular o'zini atganlik uchun hadisga mushunda ching tug'an gapkanda hamda ashulay. Uningdan boshqa nurg'un hadislar shu chaqda yozilib ketgan. Hatto mushu Rasulullohdan keyin Rasululloh Hijriyaninki 11-yil vafot bo'ldi shundami? Hijriyaning 19-yil tug'ilgan, 101-yil vafot bo'lgan Hammam ibn Munabbah degan bir kishi ekan. Bu kishininki to'plagan shu kishi birinchi bo'lib hadisni ilqimida to'plagan hamda ilqimida yezib saqlab qo'ygan bir qancha kitobni akilib to'plagan kishi. Bu kishininki shu qo'l yozmasi bir nusxasi shu Beyrutda ya bir nusxasi Damashqda, bir nusxasi Germaniyaning Berlinda bor ekan. Nusxasi. Ashuniki nimasi. Endi men yerda bunda bir nima bormdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida Rasulullohninki sahobalarni hadisni yozmanglar degan bir amr bor. Bu aniq Sahih Muslimning bir hadisda Abu Sa'd Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mendan Qur'ondan boshqani yozmanglar. Kimki yozgan bo'lsa o'chirib olsin dedi. Sahih hadis. Yana bir hadis bor. Ma'u Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu natibak Krishtian bir sahabe ekanda Rasulullohning qanday bir gapni anglasa, qanday bir hadisni anglasa, yeziblaman ekan. Yeziblamangan ekan, bir kuni bu Qurayshning kattalari debdini ya sen Rasulullohni degan gapni hamma yozotsa, Rasululloh ba'zi ochiqdimi so'zlaydi, xo'sh bo'lgandimi so'zlaydi, balki Rasululloh rozi bo'lmasligi mumkin bu ishdan degan ekan, yezishni to'xtatib Rasulullohning qishqa berib deydi ekan. Bu shunday bo'ldi, bu shunday dedi degan ekan. Yezivergin. Allah bilan mushu jenim ilkidi bo'lgan Allah bilan qasamki, ma og'izdan haqdan boshqa so'z chiqmaydi dedi. Bu endi Abu Davud rivoyat qilgan Albani sahih degan hadis. Ikkinchi bir sahih hadis Makka fathi bo'lgan chaqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutba so'zlaydi ya, bir qancha o'rinda so'zlaydi. Bir so'zlagan bir so'zini Abu Shah Yamani degan bir odam ya Rasululloh mushu so'zlarni bir bana bir yezib bergan bo'lsalar degandan Rasululloh sahobalarga Abu Shaqqa yezib beringlar dedilar. Buni Imom Muslim rivoyat qildi. Imom Muslimda bor. Ya'ni yezinglarda yezishga ruxsat qildi. Endi bu ikki hadis zid kelib qoldi. Endi oyada yozmanglar Qur'onda boshqasini yozmanglar dedi. Endi bu yerda ikki sahobaga aniq yezib bergan dedi. Mana yezib bering dedi. Buni qanday hal qilamiz deganda ulamolar bunda deydi. Bu yozmanglar, men Qur'ondan boshqasini yozmanglar deganning sababi bor. Masalan biz bu hadisni oyatni tushunishda kilit jarayonini bilishimiz kerak. Şu oyatnoma tushish sababini, rost hadisnoma qanday chaqdi dedi, qaysi yilda dedi, qanday chaqdi dedi. Masalan, hozir dunyoda bir kim azduray desa, rais jumhurlarininki yoki bir cho'ng bir odamlarninki boshqa bir munosabat degan gapni kisiblar akilib bunda dedi desa, azduralaydi-ku. Shunga o'xshash mana hadis inkarchilimi endi bunda burmalashi mumkin. Burmalashga ruxsat yo'q buningda. Avo hadis yazmanglar deganni ulamolar, hadisning mutaxassislar deydiki, bu Qur'on nozil bo'layotgan vaqt Rasulullohga. Qur'on nozil bo'layotgan vaqt bo'lgandan keyin bu boshqa narsani, boshqa hadislarni sizlar hozir buni yozsanglar, ba'zi sahobalarningki aralashtirib o'tish ehtimoli bor. Nimishqa aralashtirib o'tish desa, kishilarning aqliga ba'zi yotmasligi mumkin. Nimishqa desa Rasululloh utitu javomi'ul kalim deganda, men ashunday nimasi ixcham shunda yaxshi ifoda etgan so'zlar berildi menga deb mesela innamal a'malu binniyati deganga o'xshash mesela aslim taslim yu'tikallohu ajr marratayn deganga o'xshash mesela aynat ixcham shunda go'zal hadislar bor. Mushu hadislar mazmuni endi shunda ixcham ba'zi sahobalar bilmasdan unimi yezib, bunimi yezib qolsa Qur'onga almashtirish ehtimoli bor. Yana biri, ma Qur'on tag'in nozil bo'layotgandan keyin Rasululloh hayot bo'lgandan keyin Qur'onni yezib xotirlab olaylik, ani sizlar yodlanglar degan. Saqlanglar, yodlang, nima qilinglar degan hamda. Undan keyin bu bir vaqt, ba'zi bir ma'lum bir vaqtga xos endi avo nima qilgan, to'sqini. Ama yezinglar degan qaytsiz, yezinglar degan. Agar yezinglar degan qaytsiz bo'lmaydigan bo'lsa, nimishki mushuncha sahobaning sahih bilan 6 dan sahih bilan gapni qildik. O Rasulullohning amri xiloflik qilib yozdimi? Ular anda emas. Rasululloh yeşil ishni yondirib berganlik uchun shuni yozdi. Endi bu yerda Rasululloh hadis Rasulullohdan keyin 200 yil keyin yozilgan deydigan bir xurofat bor. Bu xurofat bu yolg'on. Qanday yolg'on desa, yezish bilan
toplashning farqini dedik. Qur'on Karimniki yozilib saqlanganı bilan Abu Bakr roziyallohu anhuning zamonida to'plangani boshqa shundaymi? Yozish boshqa, to'plash boshqa. Hadisningmi Rasulullohning zamonida to'plagani boshqa, keyin yo'q yozilgani boshqa, hammadan bizning daftarga bir narsa yozib olgan. Undan keyin to'plangani boshqa. To'plashga qanday qildi desa, o'sha Amaviylarningki 7-xalifasi Umar ibn Abdulaziz 99 Hicriye yılı, 99 Hicriye yılı Resulullah'ın hadislerini yazıp kap koymasak zaya olap gititken de bütün şu şehirdeki ulemalarga, valilarga şunda buyruk evet etken, ferman düşürken toplanla Resulullah'ın hadisindeki birinci olap bunun karşı avaz koşkan adam bir nimi var. Bir kişi var. Aşı kişi hadisini şu çağda toplashqa bunda toplab kitap qilishga başlagan. Ama onundan burunroq bay deganimiz Hammam ibn Munabbah degan kishi bu Rasululloh 11 Hijriyada vafot bo'lgan bo'lsa, bu kishi 19 Hijriyada tug'ilgan, 101 Hijriyada bu vafot bo'lgan. Shu 19 Hijriyadan 101 Hijriyagacha bo'lgan oliqda ma kishi Hammam ibn Munabbah degan shu to'plamini yozgan. Bu toplam şu aylık Dimeşk'te Bağdat'taki Berlin'de Bağdat'taki bu birinci. Anda olgan ki bu yerde kaçlık vakit öttü ma adamın toplaşığı dese Resulullah'ın vafatı 11. Hicriye olsa ma adamın vafatı 101. Hicriye. Hem de hayatının otururken vakitlarda kıldı desek mesela Kur'an vakti toplu desek mi bununla kaçlık vakit 30-40 yıl var alıkta toplanışı gayetsin. O 200 yıl etken hurapat yok 200 yıl nereden geldi desen ma Arapçada 2. Hicriye'den başlayıp andın hadis toplangan degan birinci yüzyılda bo'lmagan deydi o. 2. yüzyıl Hicriye'nin 2. yüzyılı kelganligidan am başlangan demekçi. Ama bunu Umar ibn Abdulaziz 99 Hicriye yılı buyruqni bergan. Buyruqni bergan bo'lsa, shu buyruqqa asosan ular 100 Hicriye'de yani Hicriye'nin 100 yıldan yani nimeninki Hicriye'nin 2. asr bo'lgan bo'ldi hamda 100 yil bo'lgan. Shuni da boshlagan bo'lsa, shunga asosan shunga 2 asrdan keyin degan gapni, Hicriye 2. asrdan keyin degan gapni bular 200 yıldan keyin de müdadegiligi. Anda emas, alıqda unda vaqtmi yo'q. Shunda anda jiq vaqtmi o'tmagan onunga. Shunda toplangan endi. Yani demek, yani bilib olish kerakki, yezilish bilan toplanish kitob holiga keltirishning farqi bor. Yani yezilish Rasulullohning ko'z oldida yozilgan. Hatto ba'zida sahobalarni aklib yozdirgan. O'zimi hatto shu nimaga padişahlık yazgan xatildə, dəvətli ayda niməni yazgan məsələn, əslim, təslim, yu'tik Allahu əcrəki mərrətəyn. İman etqən, salamat qalısan, əcrini Allah iki həssi birdi degan oxşaşdan nurgun Rasulullahın aşı hadislərini üzü dəb yazdırıb, yazmağını dəb qılğanları var. Endi toplagan deganimiz shunga o'xshash ashundoq bir qancha yildan keyin to'plangan gap. Endi buni hargiz bu 200 yildan keyin to'plangan degan gapga qat'iy ishonmaymiz. Ammo 200 yildan keyin desa Imom Buxoriy maqsad qilgan bo'lsa tamom endi. Imom Buxoriy emaski birinchi to'plagan odam. Imom Buxoriy Imom Sahihul Jami'ni to'pladi. Imom Muslim Sahih Muslimni to'pladi. Uning oldida ma kishilar to'pladi. Anda olgandan o İmam Buxori'ni maqsad qilsak tamam 200 yildan keyin to'plandi. 200 yildan keyin deb nima desa. İmam Buxoriy birinchi adam emas to'plaganlardan. Ama shu Hammam ibn Munabbih degan birinchi to'plagan odam, undan keyin andin Umar ibn Abdulazizga birinchi ovoz qo'shib shu 99 Hijriyada ishni boshlagan odam to'plagan. Endi ahvol ashandi. Köp rahmet. Allah razı olsun. Hakikaten tefsili içbeli. Yana abayqı körülmenimiz bir müçüge qıptı. Ben bir yerde o tefsili bunu okup cevap programdan sırtığa çıkıp gitişini kalmayayım. Ama bu çağırıqlarınızda aslında siz yani bütünley din düşmanlarının, şərqşünaslarının közeyindekini eğer de sizin şunu düşünüş kabiliyetiniz olsa hemmeni çıqırıb etken asasda bu İslam'ınki tarixdan buyon shu davrdan tortib hozirgacha itiraf qilingan nupuzluq olimlarninki materiallarini haqni tepish niyatida o'qisangiz bu yerdagi yozganlaringizning butunlay birilarning ko'zaynikini taqib olib turib bu dushmanlarning ko'zayniki bilan shubhi nazar bilan qarab turib emas haqni tepish niyatida qarasangiz
minglagan javob topa olasiz deb shunchalik shuning bilan kifoyalanaman. Ondan keyin qadrli ko'rmanlar, abay ustoz masalanga so'zlab o'tdim, shu hadis olimlariniki mayli Imom Buxoriy bo'lsin, Muslim bo'lsin, bu darajada masalan hadisni birilaridan shu rivoyat qiluvchidan qabul qilish shartlarining bunchalik ig'ir bo'lishi, bir-biridan farqli bo'lishi aslida bizga u hadisga shubhilik bilan mana savol belgisi bilan ko'nglimizda qarash emas, buning qo'limizga yetib kelgan hozir biz musulmonlar, ko'p sonliq musulmonlar hayotimizni shuning bilan davomlashtirayotgan bu hadislarning qanchalik sog'lom, mustahkam ekanligini tushundirdi. Agar bu olimlar, ya'ni bu shunchalik dinimizda yetishgan bu olimlar bunchalik ig'ir shartlarni qo'yib, hattoki bir normalda shu vaqtlarda bo'lgandek bir sharoit yo'q. Oylarcha safar qilib bir hadisni palon yerda bir Rasulullohning bir hadisini anglab tikan, bildikan yoki desa, bu hadis to'plovchi olimlarimiz ta aşağıgacha berib, uning qilayotgan bütün berish kelishlarini shu mahalladagi yüz obro'y qandoq hayotini yog'onga qilib boqqanmi, va hatto ko'ch-ko'yda tomoq yeydigan inson shundaymi? Masalan, bu darajada uning bir hayvonga masalan itkida bir mashhur nim bordi. Ha. Kelib bu aldayotgan, otni aldayotgan bu odam aldamchi o'xshaydi o deb. Ta bir oylik musofirdan kelib uning kendi sen bir hayvonga yolg'on gapirib, sen chaqirib kelib itkida yambadak niyat qilib chaqirib kelgandan keyin amaliyotda o hayvonni yeniga akilish uchun qilgan bu odam. Sen bir hayvonni aldab kelgan insondan men hadis olmayman deb. Bu darajada mustaqil shartlarni ig'ir qo'yib, o'zining shartiga to'shqanni bu olimlarimiz kitobiga yozilgan. Bu amaliyotda bizga shubhali qarash emas, buning qanchalik dinimizning qanchalik sof ekanligini, ya'ni Alloh subhanahu va taolaning qanday qo'g'diganligini buni bizga tushuntirib, ya Rabbim deb shu olimlarimizga, shu olimlarga kecha kunduz har bir amallarimizni, duolarimizda yod etishimiz kerak. Tabiiyki qiyomatgacha bu olimlarga bütün ümmet, bütün musulmonlar şu amalning har birini qilayotgan vaqtida payg'ambar sallallohu bir hadis var o. Bir adam bir yaxshi ishni qilib qo'yamiz. Ta qiyomatgacha uning qilgan, erishib qilgan insonlarning hammasining yaxshiligi shu jafoni tatgan shu olimlarimizniki nomi amal dafteriga yozildi amaliyotda. Bu dinimizning qanchalik Rabbim Allah subhanahu wa ta'alaning bu dinni o'zim qo'g'dayman deganniki bishoratidan shunda olimlar chiqib şu peygamberning varislari bo'lgan bu olimlar mushunchalar jafoni tatib bizga qadar yetib keldi va qiyomatgacha davom qildi bu hamda. Buni tushunmasdan shunda qilgan oshnimi ojizlatish uchun, shubhali qarash uchun ishlatilgan gapda bu olimlarning ash hadis yozuvchi bu olimlarniki ash shartlarning bir-biri bilan farqli bo'lishi, birining og'ini, birining olmasligini bu shunda aciz o'g'ashqa, shunda qilib e'tiborga olmasin bo'lgan narsa o'g'ashqa, xuddi hammasi bular bu olimlar qo'pib bir-birisidan o'yin o'ynagandek, sening og'iningni men olmadim. Manda bugungi manda buzilgan bir kalli bilan tushunishdim. İmam Buxoriyniki masalan bu odam 600 ming hadisni yodlab 7 ming hadisni ilg'ilganda hamda shuning ichida nurg'un to'g'ri hadis bo'lsin, haliqidek ayna shubhilik odamda beshi kirib qolgan bo'lsa, uning uchun go'hardek odamlar rivoyat qilgan bo'lsin, ber ketib qolgan bu yerda. Aslında dünya tarixida mushu hadisga qilgan xizmat, mushu muhaddis ulamolarning qo'ygan prinsipning qattiqligi, mushu tahqiqlash, rostini tepish, mushuning qilgan ish dunyo tarixida hech qanday bir millat yo'q. Hech qanday bir millat yo'q. O tangdoshsiz bir xizmat hamda bu Imom Buxoriyniki 16 yil shu butun vujudi bilan birilib ayda to'plagan gap hamda. To'g'ri. Prinsip ajoyib chiqadi. Bu haqiqatan hattoki men shu biz universitetda o'qiyotgan vaqtimiz hatta g'arb olimlari bilgan haqasin hayron bo'lib og'zini ochib qoldigan g'arb olimlarimi bu islomdagi ilmul rijal bütün shu barliq rivoyatdagi barliq shaxsning shu zanjirsiman holatda bütün aslini tekshirishdan iborat bu narsaniki hech bir ummatda yo'q ekanligi ilmul rijal degan raviylarni birdan bir bilib bu odamning yodlash qobiliyati qandaqdi, axloqi qandaqdi, omonati, rostchilik qandaqdi deganga o'xshaydi. Ayda tekshirib har bir odamni shu o'zining balasidanmi bak tunuydi ekan. Shunda tunigan chaqda ishonch qilib, ha tamam, madam rostchilik. Bir odam shubhilik bo'lib qolsa, mursal deb qo'ygan, zaif deb qo'ygan, shuni ular o tushib ketdi hadis. To'g'ri zot. Allah hidayet versin işqilib bu maxluqlarga. Xo'sh, unda bo'lsa, shu oxirda Rasulga ergishimiz, Nabiga ergishmaymiz deb
Halbuki ulardan so'rasa Rasululloh nabiyning o'ttirisini ayırgıdaki bir salahiyet yok. Bunu o'ttirib qo'ydi. Bu gapninki haqida biroz. Bu endi yuqorida deganimizdek Peygamber Aleyhisselam'a ergeçmeslikni kişilerini Peygamber Aleyhisselam'dan qaytırış, hadisden qaytırış üçün urunup bakkan bir yoçuk çıkıp kalanı kiydi. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselam'ın başka peygamberliğine bazı adı Resul deydi, bazı adı Nebi de kilidəndi. Şunu olan misal bir yoçuk tepip hem de Resul degen, elçi degen boğan deken. Resul dep kelgen ayetlerde işte elçilik vazifesini ada kılatkan buludu. Onda o şu çağda şunun ergişimiz ama Nebi dep kelgen çağda o adattaki özünki şahsi işlerini kılatkan buldu. Onun ergeçmemizde bunda bir gapni payda kıp kırlık. Bunun aldıda bir nimesi var. Bunun aldıda Resul degen Kur'an'daki. Yani Kur'an'ın gayrıge ergeçmemiz degen. Kur'an'daki Atiullah ve Atiur Resul'deki aş Kur'an'ın özü dep duruyorlar. Resul'ün maksat Kur'an. Bu gepi tutmagan diken. Çünkü cık nurgulagan ayet Resul'ünü Kur'an dese olmaydı. Bu gepi tutturanmay akılıp Nebi bilen Resul'ünü oylaydı ki haklı Arapça bilmeydi o. Ama şimdi desek biz de anlığalla gepimizni kabul kıldı tep bağan gep. Hem de Resul bilen Nebi Kur'an-ı Kerim'de bir ma'nada işletildi. Okşaş kişini, bir peygamberini ayetini okuyamayla. Bazı ayetlerde Resul da hitap kıldı Allah Teala, bazı ayetlerde Nebi de hitap kıldı. Bir adam yani. Hoş. Hem de bunun ma'nası ki kelsek hem de Resul degen, elçi degen oldu aynı. Nebi dinle nimeli ulemalar Arapçada iki meslerden çıkan deydi. İkilisi peygamberge muvaffak kılgan gepemdi. Biri nübüvve ikilidi. Bu mertebesi âli, yukarı mertebelik degen ma'nda. O ma'nada Nebi degen gapni âli mertebelik, yukarı mertebelik degen lügat ma'nisi bu. Xoş. Tilininki lügatdaki ma'nisi. İkincisi nebe'tin keledi. Nebe'tin kelese Nebi degen haber epkagüçü degen gap. Yani bizning tilimizga Farsçadan kirgan. Peygamber degen gap Farsçadan kelgan. Farsçadagi peygamber degen gap nima desa, payg'am degen emir degen bo'ldi. Padişahning emrini yetkizgüçü degen gap. Şoň aşu gap udul ketgan Nebi degen gap şunu işletip künap ketegilgan. Türkçeden o peygamber deydi o, bizim o peygamber deyimiz Farsçadan kelgan. Bu ma'nisi aşunun udul keldi. Hem de Kur'an-ı Kerim'de Nebi'ge ergeçmeymez, Nebi degen özünki şahsi işini kıvatkan vaxtıda Nebi deydi o. Resul degen Allah Teala olan benden 32 elçilik vazifesini ada kılatkan çağda Resul deydi o. Onda oğandikin Kur'an'da Resul deyip kelgen yadiki emirlerine itaat kılmız, Nebi degen itaat kılmayımız degenge Kur'an-ı Kerim nimdeydi. Ben Kur'an-ı Kerim'deki Nebi degenini hemmini tepip, hemmini okup çıktım, okup geldim, toplap. Yani bir adı onu hemen okup olamaydı, bir ayetini okuyumuz. Allah Teala deydi o, Bakara suresinin 213. ayetinde Kânen nâsı ummeten vâhideten feb'asallahu nebiyyine mubeşşirine ve munzirin ve enzele ma'ahumul kitab bil hakkı liyahkume beynen nas. İnsanlar hemisi bir ümmette, hemisi kafirde yani. Bir la ümmette Allah Teala onların nebilerini evetti deydi. Yani nebi deyip gelgen kim? Nebi deyip duraylı kendi. Hoş. Nebilerini evetti. Bu nebilerini nim deyip kandak evetti dese mübeşşirin, hoş haber bergüçü. Aşı nebiye ergeçken, nebiye düşken emrige, vehiyge ergeçkenlige cennet ile hoş haber bergüçü. Ve munzirin ve agahlandırıcı, korkutucu dozak var eğer bunun ergeçmesiniz de. Ve enzele ma'ahumul kitap, o nebiyle olan kitap düşürdü. Hoş. Bil hak olan kitabını düşürdü.
nima uchun tushdi? Liyahkuma baynan nas. O nebiler insanların otursa hüküm kılsın da. Xo'sh. Peygamberlik vazifesi, elçilik vazifesi bu bombayı nima bo'ladi endi? Xalqning o'rtasida nima qilish uchun. Undan so'ng nabiy degan shaxsiy ishni qilgan vaqtida nabiy bo'ldi degan gap yo'q bu oyatga ulkan aytib. İkinci ayet Anfal suresinin 64. ayeti. Allah Teala peygamberimize hitap kılıp deydi. Ya eyyuhan nebiyyü hasbukallahu ve men ittaba'ake minel mu'minin. Ey Nebi, sana ve sana ergeçken, Nebi'ye ergeçmemiz deydi ya. Nebi'ye ergeçken de adı Allah Teala. Sana ve sana ergeçken müminlere Allah yeterliktir deydi. Allah kifaye kılır deydi. Yani düşmana karşı. Xo'sh. Bir yerde Allah Teala Nebi de hitap kılıp Resulullah'a onundaki müminlerini Nebi'ye ergeçken dedi. Xo'sh. Yine bir ayette yine Sure Enfal'ın 65. yukarıdaki ayetinin aygılam yine Resulullah'a Nebi de hitap kılıp ya eyyuhan nebiyyü harridil mu'minine alel qital. Ey Nebi sen müminlerini uruşqa kızıqtırğın targib kılğın deydi. Endi müşahede sahabeler dese ki sen Nebi sana Nebi davetidir sen Resul olganda anikin nima qila ma gepinge ergişimiz az ergeçmemiz demdi. Yeni bir ayet yine Resulullah'a hitap kıldı ya eyyuhan nebiyyü inna ersalnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira. Ey Nebi biz seni evettik şahit oğucu, hoş haber bergücü ve agahlandırıcı ve da'iyen ilallahi biiznihi Allah'ın izniyle Allah'a çakırıcı ve siracen munira ve yolunu yorutkucu çırak kılıp evettik deydi. Hem de muşu evetken Nebi olsa kandak ergeçmeyimiz bu. Mübeşşir olsa, nezir olsa, da'i Allah'a çakırıcı olsa onu çakırıcı ergeçmeyimiz zandır Nebi bu da. Yine bir ayet Allah Teala deydi bu Sure Ahzab'ın 59. ayeti. Ya eyyuhan nebiyyü kul li azvacike ve benatike ve nisa'l mu'minin yuddine aleyhinne min celal bibihin. Ey Nebi sen ayallarına ve müminlerin ayallarına kızlarına degin ki cilbaplarını özüge yakın kızlar cilbaplarını üstüge atıvasın deydi. Yani müşahede Nebi de deydi. Yani Nebi bu gapne nime yetkizse sen Resulullah mezhep ergeçmem de İsmail Aleyhisselam'da Allah Teala Kur'an'da Nebi ve Resul de atap vezkur fil kitab İsmail innehu kâne sadikal vaadi ve kâne Resulan nebiyya. O Resul ve Nebi deydi. Resulullah'ın buna çağırdı var. Resul ve Nebi de kildi ayette. Kur'an-ı Kerim'de Nebi ile Resul'ün farkı yok. Bazı ondaqdaydı, bazı bundaqdaydı. Onun vazifesi Nebi olsa başka vazifede, Resul olsa başka vazifede degan gap yok. İkisi bir manada işletildi. Hem de bizimki ilmi kelam alimleri, akide alimleri bu Nebi ile ayırıp Resul'ün oturusuna ayrıştı bu Kur'an'ın karşılığı okşaş anın itaat kıldı, bana itaat kılmaydı ayırmaydı. Nebi, Resul bir mertebe üstün. Nebilik mertebesi var, peygamberlik mertebesi. Bütün peygamberler bu makamda tam. Hoş. Hemisi Nebi. Hem de tilka Resulü faddalına ba'dum ala ba'd deydi ya. Peygamberlerin özünün oturuşunda mertebeleri farklı kaldı. Nebi boğandın ki yukarı mertebesi Resul deydi. Bu kandak oldu desem mahsus şeriat geldi. Resul'a ve Allah Teala'nın mahsus kitap geldi. Hoş. O Resul oldu. Nebi degen Harun Aleyhisselam'a okşaş Musa Aleyhisselam'a kelgen kitap ne daha aşağıdan amel kılıp mağdu. Mesela Lut Aleyhisselam'a İbrahim Aleyhisselam'a kelgen kitapta amel kılıp mağattı. Kişilerin için olan davet kılan. Şunun okşaş da farklandırdı. Ama bu Kur'an'ın ya hadisinin kılgan farkı emas.
Bu ulamoninki o'zininki bir tafakkur qilib, shunchalik farqi bor ekan degan farq. Onu biz bunda o farq bo'lmaydi desak, o bir nima emas. Xo'sh, xo'sh. Chunki Qur'onda, hadisda bu nimani Rasululloh nabiyni farqlantiradigan hech qanday bir ifoda yo'q. Xo'sh. Shuning uchun böyle kişilerni aldashga tirishidi. Qarindoshlar musulmonlar aldanmaslik lazım. Bu Qur'oni Karimda oyatlarni o'qidik. Bundan nurg'un oyat var. Nabiy bilan payg'ambarning nimaningki rasulning farqi yo'q. Rasul mu, nabiy mu biz gap bir adam, bir payg'ambar uchun ishlatilgan. Uningga ergishish Alloh taolaning amri. Bu amr qiyomatgacha boqiy qoldi. Ko'pdan ko'p rahmat. Alloh razı olsun. Vaqtimiz bu to'shib ketdi. Shuning uchun mishadi to'xtaydi. Rahmat. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shunday qilib Qur'on va sunnat nurida islom programmamizning 2-chi soatini mushada oxirlashtiramiz. Albatta vaqtimiz yetgancha tirishdik. 1 soatdan oshganda turdi hozirmi? Albatta inshaalloh yana Rabbim umr bersa, oldimizga sonlarimizni yana bu shaklda yoritishga tirishimiz masalalarni. Haqiqatan bu program oxirida bu maxluqlar shundaq Qur'oni Karimda Rabbimiz shundaq Sura Kahfda 103 va 104 oyatda qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. deb xuddi bu oyatni o'qigan vaqtimda tuyuqsiz bo'lgan programmani tayyorlash jarayonida bu oldim chiqib qoldi. Xuddi mushlarga Rabbim oldimga chiqarib qo'ygandeklar bu oyat. Ya'ni bo'lgan bularning safsatisi insonlarga xuddi butunlay bu oyatda deydi-ki Rabbimiz aytqinki Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ya'ni aytqinki ularga aytqinki mushu amal jihati eng ziyon tortquchilarni xabar berayman sizlarga. Bu savolni bir qo'yib o'tib, ular shunday kishilarki, hayotiy dunyoda ularning qilgan barliq amallari ozg'unlik, halokat yo'lida bo'lib turib, ammo shunday ozg'an turuqliq ular o'zini yaxshi qilyapmiz deb gumon qildi ular deydi. Ya'ni bu sifat nima degan tushgan hamda ularga. Bilib qo'ying. Yani tuyuqsizlar bugungi programma o'tlik qilib oldim chiqib qolishim bir Rabbimning bir nimasi hamdi. Demak, bular xijil bo'lmasdan her son programmalarda haqiqat egalarini shunchavala mustahkam bir islomdan iborat bu qo'rg'onni xohlagancha u yerdan tishlab tortishga tirishlari qanchalik ozg'un ekanligini bir hangning ichiga tushib ketayotganligini ozg'unlikda bunda bir holatda turib o'zlarini yaxshi qilyapmiz, to'g'ri yo'lda deb o'ylashlari Rabbim ta shu oyatda Sura Kahfda nima degan tushgan bu sifatlar o'ylab boqaylik. Rabbim Alloh subhanahu va taolo har birimizni to'g'ri yo'lda, hidoyat yo'lida mustahkam qilsin. Alloh umr bersa oldimizdagi sonda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.